Assalamu alaikum hazreti insanlar. Avvalo bir uch masala bo'yicha fikrimni bildirmoqchiman. Birinchisi demak Abduqodir Mo'minov masalasida kecha ham gapirgan edim, bugun lekin masalani boshqa bir jihatiga diqqatingizni tortmoqchiman. Bugun o'zbek matbuotini kuzatdim. Deyarli bitta ikkita veb saytlardan boshqalarida Abduqodir Mo'minov haqida bir o'zlarining materiallari yo'q. Faqat Toshkent ichki ishlar boshqarmasining bergan ma'lumotini qo'yishgan. Vaholanki bunday paytda jurnalistlar hammasi bir oraya kelish kerak. Balki endi men Amerikada yashab juda ko'p narsalarni orzu qilarman, chunki bu yerda bir-biriga raqib, bir-biriga dushman, umuman gaplashmaydigan bir-biri bilan bo'lgan jurnalistlar ham bittasini boshiga hukumat tomonidan yo boshqa yoqdan mana shunday bir ish tushganda darrov birlashadilar. Buni o'sha kasb taqozosi deb biladilar. O'sha kasblarni ular mana shunday bir muqaddas ushlaydilar. Ammo lekin O'zbekistondagi holat boyagi bir rivoyat bor edi shunga monand. Ya'ni bir fermada qo'tomda qo'ylar turibdi, kelib bitta qo'chqorni olib ketishadi. Hammasi xursand. Ha, qo'chqorsam biz oramizda qanaqa eding? Ovqatni oldini sen yerding, unday edi, bunday edi, falon fana ketding, hozoyog'ingni oslasan. Qo'chqorni olib ketishadi. Keyin kelib semizroqlarni olib ketishadi. Uni ustidan kulishadi. Ha, qanday semirgan eding, hamma narsani yeding, u yoqdan olding yeding, bu yoqdan olding yeding, ana ahvoling, oyog'ingdan osilasan. Mana shunaqa qilib ketaveradi, ketaveradi, burchakda bitta tirriq qo'y qoladi. Ana shu yerda butun dumbirani chalgan, rosa xursand. Men sizlarga aytmaganmidim, qancha marta ogohlantirdim, ovqatni ham kamroq yeyinglar. Egamiz sizlardan xafa bo'lib qoladi, hammangni suv yuboradi, oyog'ingdan osadi demaganmidim? Mana men nafsimni tiydim, shukur qildim, sabr qildim. Mana hammang ketding, butun qo'ton menga qoldi degan ekan, nariyoqdan sohibi pichoqni sharaq-shuruq chaqlab kelibdi. Shu ahvol ertaga jurnalistlarni, o'zbek jurnalistlarni boshiga tushadi. Mana indamay o'tirishibdi hammasi. Bo'lmasa Abduqodir Mo'minov rosa reportaj qildi. O'sha jonli yoyinda hamma narsa ko'rindi. Kelib uni fleshkasini olishganini ham qaytarib beramiz degan odam ham o'rtada turibdi. 100 martalab aytayapti, bo'ldi, mana 10 minutda olib beraman deb aytdi. Hamma ko'rdi uni. Boyagi bita degan uradigan tayoqni ham olib qo'ltig'iga olib ketganini ham hamma ko'rdi. Shu tayoq keyin tergovni xonasida paydo bo'lganini ham hamma ko'rdi. Endi ichki ishlar boshqarmasini ma'lumotini bergan xabarni bular nashr etyapti. Go'yoki boyagi tayoq ham fleshka ham hammasi qonuniy tartibda musodara qilingan emish. Ya'ni qonuniy tartibda akt tuzib shunaqa qilib olingan emish. Kimdi bular aldaydi? Hamma o'zini o'zi aldayaptida. G'irt vijdonsizlikki bu. Sharafsizlikki bu. Bu jurnalistlarning o'zlarini oyoqlariga bolta urishi. Endi oralarda to'g'ri bitta yarim blogerlar, bitta yarim jurnalistlar bir nimalar yozishdi Facebook'ta. Ammo lekin o'zlarining nashrlarida yozgan emas, gazetalarda ham yozgan emas, boshqa joylarda aytamanki, faqat shu uni ham ichki ishlarga ular yaqin bo'lgani uchun uning axborotini bosishdi. Bu ahvolda O'zbekistonda so'z erkinligi ham yo'q. Bu ahvolda jurnalistikaning kelajagi ham yo'q. Hayratki o'sha bitta yarim jurnalistika fakultetida o'qiydigan boshqa yoqdagi
yigit qizlar bor ekan, shular bir nimalar yozyapti va keksa jurnalistlardan ba'zilari Facebookda yozishyapti. Ammo lekin rasmiy maqomni olgan, ro'yxatdan o'tgan matbuot og'ziga qo'rg'oshin solib olgan. Bu bilan qadrli jurnalistlar uzoqqa keta olmaysizlar. Ertaga sizda ham boshingizga shunday ish tushganda hamma jim o'tiradi. Bunday paytda eng sizga birlashish uchun asos-ku. Endi hozir Abduqodirga tuhmatlar boshlanib ketdi endi. Ana yoqdan pul olgan ekan, shuning uchun urgan ekan, bu yoqdan pul olgan ekan. Axob u pul olgan bo'lsa, nega bular fleshkani oldi? Sal bunday mana yoqni ishlatinglar. Nimaga boyaga urilgan narsani olib yashirdi? Xuddiki bu militsiya xodimlari oldindan bilgan va bu ishni bosdi uchun kelganga o'xshayapti. U Abduqodir Mo'minov soatlab so'radi meni fleshkamni qaytib beringlar deb. Nega qaytib berishmadi? Qani uning telefoni? Nega uning telefonini olib ketishdi? U telefonda endi juda katta ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Mana ko'rdingizmi? Qadrli jurnalistlar, mana shu sizni bahoyingiz. Nahotki siz shunga loyiqsiz. Hali ham kech emas. Hali ham kech emas buni tuzatishingiz mumkin. Birlashish va yana birlashish sizni qutqazadi. Hukumat sizni qutqazmaydi hech qachon. Hukumat hamma vaqt sizni o'zingizga ham, so'zingizga ham qarshi bo'ladi. Ikkinchi masala O'zbekiston turizm va innovatsiya vazirligining tashabbusi bilan ajratgan puli bilan hozir Netflixda Amerika bilan birgalikda Qozog'iston ham qo'shilgan ekan bir tomoniga film olishyapti degan Amir Temur haqida. Lekin meni xafa qilgan narsa bular hozir trellerlarni tarqatishyapti. Ya'ni parcha-parcha tarqatishyapti, ana shu yerda aytishyapti, nomi Temurlan deb. Endi agar misol uchun hozir deylik, sizni prezidentingiz pakana bo'lsa, nomini aytib bu pakana desa, O'zbekistonda birov qamalib ketadimi? Qamaysizlar. Yoki prezidentingiz kal bo'lsa, bu kal falonchi desa, haqorat bo'ladimi? Chidaydimi shunga prezidentingiz boshqasi? Amir Temurdan to'g'ri, yomon ko'rganlar bor, yaxshi ko'rganlar bor. Lekin O'zbekistonda bugungacha Amir Temur haqida yuzlab kitoblar yozildi, yuzlab. Manaman degani ham kitob yozadi, anaman degani ham kitob yozadi Amir Temur haqida. Ammo lekin bugun Temurni nomini haqorat qilib, Temur cho'loq deyotgan paytda hammasi pildirpis. Birortasi gapira olmaydi. Gapiringlar hech bo'lmasa prezident administratsiyasiga aytib ta'sir qilinglar u vazirlikka. To'xtatsin bu nomni. Hay dunyoda ta'mirlandi, tarqalgan. Dunyoda siz manaman degan bobolaringizni hammasi arab, fors deb tarqalgan. Unda yig'ishtiring ularni, bobo deyishdi. Qaysi birini oling? Ibn Sinoni oling, Beruniyni oling. Boshqalarini hammasi Al-Xorazmiyni oling. Ular o'zbek deyilmagan. Hammasi arab deyilgan. Endi siz arab deb ertaga film olasizmi? Oladigan bo'lsangiz ular haqida. O'sha xatolarni siz tuzatishingiz kerak. Sizni burchingiz. Unda nimaga Amir Temurni bobom deysiz? Haqqingiz yo'q unda Amir Temurni bobom deyishga, kitob yozishga haqqingiz yo'q. Ya bu endi haqoratku, bu faqat Amir Temurning ruhiga haqorat emas. Bu bugun Amir Temurni bobom deyotganlarga ham haqorat. Butun o'zbek xalqiga haqorat. O'zbekistonga haqorat bu. Nahotki shuni ko'rmaydi birorta bir rahbarlar. Nahotki shunga mana bu yer ishlamaydi. Menimcha hech bo'lmaganda Amir Temur haqida kitob yozib ko'kragiga uradiganlar bugun oyoqqa turish kerak. To'xtatish kerak, ertaga butun dunyo ko'radi buni.
Yana o'sha haqoratmi? Yildirim Bayezid haqida ko'zi ko'r deb film olsin, ko'r ko'zning faloni deb olsin, ko'rasiz Turkiya qanday oyoqqa turadi. Endi shuning uchun sal o'zlaringizni o'nglab olinglar, nima bu? Uxlab yotaverasizlarmi? Sovuq uyda, issiq uy bo'lganda ham boshqa gap edi. Sovuq uyda xurrakda otish mumkinmi? Lekin sizlar otayapsizlar. Dunyoda nimalar bo'lyapti, ko'rmayapsizlar. Xuddi bu mana shu Abduqodir Mo'minov masalasida ham ko'zi ko'rlik bo'lyapti. Bu masalada ham ko'zi ko'rlik. Ya'ni so'qirlik bu. Tezda menimcha o'zbek ziyolilari, o'sha Amir Temur haqida kitob yozganlar, ziyoliman deydiganlar ozgina zarracha ziyoli bo'lsalar, tez o'sha turizm vazirligiga borib to'polon qilishlar kerak. To'polon deganda endi tayoq ko'tarib bormang. To'planib boring, buni talab qiling. To'xtat buni deng. Amir Temur deb o'zi nomi bilan aytsin. Sharmandalik bu. Bu razolat. Bunga avlodning razolati bu. Shuning uchun ham iltimos sizlarda. Men iltimos deyapman. Qarang, o'sha bu masalani shunday qo'ymanglar. Endi darvoqa yana bir narsalarni bir masalaga to'xtalmoqchiman. Bu ilgari ko'p va'da qilganman, shu Amerikada mehmondorchilik qanday bo'ladi? 5 daqiqa vaqtingizni olaman. Bu endi O'zbekiston bilan umuman solishtirib bo'lmaydi. Bizda endi sharqning o'ziga xos yo'llari bor. Amerikada mehmondorchilik ko'proq shu bugungi zamon bilan bog'liq. Deylik, odamlar ishlaydi. Ya'ni bizdagidek ishni shu soatda tashlab keta olmaydi uyimga mehmon keldi deb. Bular javob olaman desa 15 kun oldin bildirish kerak. Men falon kun falon kunga javob olaman deb. O'shanga qarab keyin mehmoniga aytadiki, shu falon falon vaqtda meni vaqtim bor. Mehmoni ham shunga qarab vaqtini oladi. Axob aytishingiz mumkin shanba yakshanba. Shanba yakshanbalarda ham ularni ko'p belgilab qo'ygan o'zlarining ishlari bor. Haftada misol uchun ishxonasida bo'lsa, shanba kuni deylik do'konlarga boradi, ro'zg'origa narsalarni oladi. Yakshanba kuni uy ishlarini qiladi. Shunaqa ular planli yashaydilar-da. Ya'ni eshikni taqillatib bordingizmi, sizni madaniyatsiz hisoblashadi. Agar eshikni taqillatib borsangiz, ovqat yeyotgan bo'lsa ular sizni bir joyda o'tkazib qo'yadi. Ana yerda o'tirib turing, biz ovqatimizni yeb olaylik deydi. Chunki ular o'zlariga mo'ljallab pishiradi. Bolalarga mo'ljallab pishiradi ovqatni. U bolasidan kesib sizga bermaydi. Bu O'zbekistonda u. Biz bolamizdan hammasidan kesib kelgan mehmonga beramiz. Yo'q, Amerikada unaqasi yo'q. Bola birinchi. Aytadi biz, ovqatni yesin, biz ham ovqatimizni yeb olaylik, keyin o'tirib gaplashamiz dedi. Suv ichasizmi? Dedi. Xolis bir stakan suv bera, ichib o'tiring shuni dedi. Chunki siz chaqirilmagan mehmonsiz. Bular mana hozir ayniqsa yangi yil oldida ko'proq o'zlarining yaqinlari, ota-onasi bilan uchrashadi bular. Unaqangicha bizdagidek qo'shni-qo'shni boshqa-boshqa mehmonchiliklarni yoqtirmaydi bular. Ularda isrofgarchilik shunaqa deydi. O'zaro to'planishadi. Ba'zan kursdoshlar birga to'planishi mumkin yoki hamkasblar birga to'planishi mumkin. Masalan, hamkasblar birga to'planadigan bo'lsa, hamma bir narsa olib keladi. Patlak deydi bu yerda. Uni ham bo'lib berishadi. Men buni olib kelaman, sen uni olib kelasan, sen uni olib kelasan deb bo'lib olishadi, keyin bir joyda to'planishadi. Restoranlarda to'planadigan bo'lsa ham, hammasi o'z pulini o'zi to'laydi. U ovqatni qanday zakaz qilib, buyurib shunday qilib. Yoki deylik, ba'zi bir joylarda aytishadiki, bitta tashkilotchi bo'ladi-da, u hammadan so'rab chiqadi, siz nima yeysiz, qanaqa ovqat, hammasini ro'yxatni qiladi, buyurtma beradi. Bu paytlarda ba'zan ishxonalar to'laydi pulini yoki deylik bir tashkilotchilar to'lashi mumkin pulini. Ammo lekin biz o'zbeklarimiz, Amerikada yashayotgan o'zbeklar ham bilishi kerak, bu
Albatta mehmonga boradigan bo'lsangiz, bu yerda o'sha shu narsalarni inobatga oling. Keyin katta-katta hadiyalar olib borsangiz, ular juda xijolat bo'ladi. Kichkinagina bir qutida bir shokoladmi, shunga o'xshagan kichkina bir hadiya olib borsangiz, juda-juda xursand bo'ladilar. Katta hadiyada ular bu mendan bir narsa kutyaptimi, yoki men bunga bir ertaga nima bo'lib qolaman, til qisiq bo'lib qolamanmi degan narsalarni o'ylashadi. Hozir endi mana bu bayramlarda ko'plari ota-onalarini, buvilari, bobolarini ko'rib, o'sha yerga borib, o'sha yerda to'planishadi. Endi boyagi qarindosh urug'lari hammasi bir oraga keladi. Mana shunda ham albatta oldindan belgilanadi. Nima pishiriladi? Kim pishiradi? Kim qozon tovoqni yuvadi? Kim dasturxonni ishlarini qiladi? Hammasi planli bo'ladi. Bizdagidek hali kelinchakni bo'yniga qolib ketmaydi yoki oilada eng kichikni bo'yniga qolib ketmaydi. Hamma birdan shunday yordam beradi va chiqib ketayotganda ular albatta hamma yoq top-toza bo'ladi. O'zimman bularda shu narsa, shu madaniyat bor. Masalan, usta ishlasa ham ketayotganda bitta gard qolmaydi. Hammasini tozalab ketadi. Bizdagidek kelib ustaga ovqat ber, orqasidan yugur, unaqa degan gaplar yo'q. Usta o'zini ovqatini o'zi olib kelib yeydi yoki borib turib yeydi, o'zini suvini o'zi ichadi, ammo lekin ishlagan joyini ham top-toza gard qolmaydi. Shunday qilib ketadi umuman hamma sohada. Hamma sohada mana shunday. Bu endi mehmondorchilikda boyagidek hamma o'zlari kelib nima qilib ketadi. Bizda endi keladi-keladi hamma o'tiradi-o'tiradi, yeydi, shunday chiqadi, ketadi. Amerikada bunday emas. Menimcha kelgusida O'zbekistonda ham baribir shunday bo'ladi, chunki bu zamonning talabi. Biz zamon bilan istaysizmi, istamaysizmi, baribir zamon sizni sekin yetaklaydi. Kimdir oldinda, kimdir orqada. Bizda juda ham orqadan boriladi, baribir shunga boriladi. Oldinroq tushitsa, ayyo, bu kofirni yo'li, buni yo'li, bu buni yo'li, ana unaqa, bunaqa deb bahonalar qilamiz. Ammo lekin baribir o'shanga borib yetiladi. Mana shu mehmondorchilik masalalarida ham. Masalan, biz o'zimiz mana bizning qarindoshlarimiz bor shu yerda. Opam borlar, jiyanlarim bor, boshqalar bor. Biz ham xuddi shunday belgilaymiz oldindan. Ancha oldindan belgilaymiz. Men telefon qilib aytmang, falon-falon vaqtga belgilab qo'yinglar. O'shanda sizlar mehmonga sababini aytaman, nima uchun mehmondorchilik qilamiz? Shuning sababini aytaman, ular shunga belgilab qo'yadi. Va amerikaliklarning yana bir yaxshi odati borki, mehmon keladigan bo'lsa, oldindan nima yeyishini so'raydi. Chunki ovqatni ichida bolasi masalan allergiya bo'lishi mumkin, unga ta'sir qiladigan narsa bor, o'sha odam yemaydigan narsa bo'lishi mumkin, o'sha odam yoki yaxshi ko'radigan narsa, shuni so'raydi. Albatta buni uyati yo'q, so'raydi, qanday ovqatlarni istaysiz deydi. U keyin aytadi, shu shu ovqatlar mana bu manani istamayman deydi. Bu juda oddiy qabul qilingan. Bizdachi? Yesa yemasa oldiga taq etib ketirib qo'yadi, boyagiday ketaveradi. Shuning uchun ham men juda qisqa qilib aytayapman, kelgusi dasturlarimda, yangi yildan keyingi dasturlarimda yana bu mavzularga qaytaman. Hozircha ko'p odamlar so'ragani uchun, va'da berib kelayotganim uchun mana shunday qisqa qilib aytdim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad. E'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.